Assalomu alaykum hammaga. Aziz obunachilar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Bugungi ham bir чётко kupon qilaylik o'tadigan. Kupon qilish hali yaqin orada jahon chempionati boshlanib qoladi. Soqqani bosamiz. Hozir bor o'yinlardan kupon qilamiz. Qanaqa qilib kupon qilishni ko'rib chiqamiz. Birinchi o'rinda bitta-bitta like bosib Telegram kanaliga o'tib olinglar. Har kuni tekin kupon beraman o'tadigan. Kuniga ikkita, uchta kupon bersam, bittasi 100% o'tadigan tashlayman. Soqqani bosasizlar, bolalar. Birinchi o'rinda qaranglar, bizga ko'proq kerak Italiya chempionati, Krasnodar bilan Spartakda o'yini bor ekan. Ikkalasi ham kuchli jamoa. Abu olamiz. Ikkala jamoa gol uradi. Juventus Torino. Chempion hali уже bularda. Komon o'yini bor ekan. Qaranglar, Parma Sassuolo bizga kerak, follar kerak. Bormikan? Follar 24 dan ko'p olaylikchi. 24 tadan ko'p fol oldim. Villarreal Atletico Madrid 3 tadan ko'p sariq kartochka olamiz. 5 koeffitsient bo'ldi. Tottenham Everton, Chelsea, Liverpool Brentford. Yaxshi. Total bo'lsa kerak ko'proq. 2,5 dan ko'p ham juda kam beryapti. Так, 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 так. Napoliga ham kerak emas. Bolalar, men o'yinni topishga qiynalyapman. Follar bormikan? Bunda ham follar yo'q ekan. Verona juda qo'pol komanda. Ikki yarimtadan ko'p Fulham Newcastle'ga sariq kartochkalarga oldik. Qaranglar, kuponimiz necha koeffitsient bo'ldi? 4 ta komanda, 9 koeffitsient. Spartak Krasnodar ikkalasi gol urish kerak. Parma Sassuolo follar 24 bo'lishi. Villarreal 3 tadan ko'p sariq kartochka bo'lishi kerak. Atletico o'yinida, Fulham o'yinida 2,5 tadan 3 ta bo'lishi kerak bo'ldi bunda ham. 9 koeffitsient kuponimiz. Bola 90% kuponimiz o'tadi, bemalol tikib qo'ysanglar bo'ladi. 300 ming tikib qo'yaman. Men bunga tikkandim mana, adashmasam tiktirgani qo'ymayapti. Sariq kartochka Villarreal Atletico Madrid o'yiniga kirib tikib bo'lgansiz deyapti menga. Sizlar tiksanglar bo'ladi. Men tikib qo'yganman xuddi shu kuponga. Bitta-bitta like-ni bosib Telegram kanaliga o'tib olinglar. Telegram kanalda har kuni beraman. Telegram kanalimiz YouTube profilimiz tagiga qo'yib qo'yganman ссылка. Bemalol o'tib soqqani bossanglar bo'ladi. Hamma sразу Telegram kanaliga o'tib olsin. Kupon o'tadi, eslab qolinglar bolalar.